6 sotix uchastok угловой sotiladi, azizlar. Ikkita darvozadan iborat, azizlar. Uzunligi 20 ga 30, ikkita xo'jalik, ikkita darvoza, 3 ta zal, 5 ta yashash xonadan iborat. Azizlar, hozir birma-bir kirib sizga ko'rsatamiz. Ketdik. Azizlar, mana bu asosiy kirib kelish darvozasi. Uchastkamiz ikkita komplekt, ikkita плановый dan iborat, ikkita oilaga mo'ljallangan. Mana bu tomoni darvozaxona, mana bu tomoni asosiy плановый qurilishlari g'ishtdan va ikkinchi плановый podvali ham mavjud. Ikkita котельный, санузел ikkita, oshxona, yuvinish xonasi tayyor, remontdan chiqqan. Плановый, bu yerga ikkita zal va ikkinchi kirish darvozaxona. Bu yerga ham bitta, ikkita mashina sig'adi, azizlar. Ikkita oilaga mo'ljallangan uchastkamiz. Mana o'zingiz ko'ringlar, azizlar. Hozir birma-bir mana bu президентский yo'l, azizlar, президентский yo'l. Lolazor 27 adresimiz, Северный kirish yo'limiz. Mana masjid, Северный yangi masjidimiz. Mana bu Globus. Globusga bir qadam, kislorod bemalol urib turadi, azizlar. Xo'p, xonalarga sayohat qilamiz. Xonalari eski bo'lsa ham remontdan chiqqan. Eshik, derazalari almashgan, azizlar. Плановый ga kiramiz. Ikkita xona, ikkita спальный, koridor. Xonalari sarqin ekan. Cho'pko'ri bu tomoni, bir qismi cho'pko'ri, bir qismi g'ishtdan qurilgan, bu tomon cho'pko'ri. Ko'rib turganingizdek, hamma remontdan yaqinga o'tgan. Isitish tizimlari чугунный batareya. Ana bu yer birinchi darvozaxonamizga chiqish va yana bitta zalimiz yopilgan, kalitlarini topmadilar hozircha. Yana bitta katta remontdan chiqqan zal mavjud, azizlar. Mana bu eshigi. Mana bu eshik, rasmlarni qo'yamiz. Operator, rasmni qo'yamiz zalni. Xo'p, va ikkinchi komplektga o'zi kiramiz. Ikkinchi komplektning tagiga podval ham mavjud. Котельный si alohida, ma'lum bu yerga. Oshxonasi chap tomonimizga. Ha, bu komplektimiz ikkita xonadan iborat va dahliz. Xo'p, mana bu zalimiz. Yangi qurilgan komplektimizni zalimiz, azizlar. Ko'rib turganingizdek, hammasi yangi remontdan o'tgan. Shokolad remonti bilan eshikchalari almashgan. Va спальня, azizlar, спальня. Пожалуйста, спальня jihozlari bilan. Jihozlari bilan hammasi beriladi, azizlar. Remontlari yangi. Qandillarni ko'ring, спальня ga zal qandillarini qo'ygan. Xo'p, azizlar, uchastkamiz 6 sotix. 30 ga 20 razmerda угловой tarzda joylashgan, azizlar. Globusga yaqin 200 metr, manzili Lolazor 27-uy, голубой ekrandan keyin svetofor, Sakovichga qaytmasdan to'g'ri ko'cha. Birinchi liniyamiz Globus. Narxi keladigan bo'lsak, narxi, azizlar, 110 ming dollar va kichkina зазор chasi bor. Срочный sotiladi. От души, уважаем, премиум мульт с вами.